agar bir hovuch suv olib shuni yuzingga sepibyuborsan yuzing og'riydimi og'rimaydi agar bir hovuch tuproq olib o'sha tuproqni ham yuzingga sepib yuborsam yuzing og'riydimi og'rimaydimi yo'q og'rimaydi agar shu bir siqim somon olib hashakib uni ham yuzingga sochib yuborsam yuzingni og'ritadimi og'ritmaydimi yo'q og'rimaydi men o'sha tuproq bilan somonni aralashtirsam keyin unga suvni qo'shib qorishtirsam keyin uni quyoshni nurida yoki olovda yaxshilab pishirsam keyin uni shu yuzingga qarslatib bir solsam og'ritadimi og'ritmaydimi og'ritadi hatto o'ldirib qo'yish ham mumk bu ham xuddi shunga o'xshaydan assalomu alaykum har yakshanba kuni tobenlar hayotidan hikoyalar aytyapmiz bugun ham an'anamizda davom etamiz mo'minlar amiri umar ibn abdulaziz tunni midja qoqmasdan bezovtalanib hayollar o'ylariga g'arq bo'lib o'tqazdi nega damashqning o'sha paytdagi sovuq kechasida e, uning uyqusini qochirgan masala uni mashg'ul qilgan ish bu basra ahli o'rtasida adolat tarozisini o'rnata oladigan qoyim qiladigan ularga ollohning kitobi bilan hukm qiladigan nohaqliklarga nuqta qo'yadigan haqni barpo qilishda uni qo'rquv va rag'bat ushlamaydigan bir qozini tanlash kerak edi uning o'y hayollari o'ylay o'ylay ikki kishiga borib to'xtadi ikkalalari ham dinda olim haqda sabotli teran fikrli o'tkir nazar va fahmu farosat egalari bo'lishgan ularni ikkalalarida ham bu sifatlar bor edi ular go'yoki bamisoli egizaklarga o'xshar edilar deb hikoya qilishadi xalifa ularning birida boshqasida e, bo'lmagan nimanidir topishga qiynalardi agar topsa ham xuddi shuni muqobili bunisida undan ortiqroq bir narsa bor edi xullas xalifa xayoliga kelgan keltirgani bu ikki olim o'rtasida qozilikka qaysi birini tanlashda bir qarorga kelolmaydi tong otgach damashqda hozir bo'lgan iroqdagi voliylarda voliysi adi ibn artohni yonlariga chaqirib ularga shunday deydi yos ibn moviya al muzani va qosim ibn robiya al xorisiy bu ikkalasi bilan suhbatlashing bu ikkalasi bilan suhbatlashing ikkisidan birini basraga qozi qilib tayinlang deb xalifa amr qiladi voliy hokim xo'p bo'ladi mo'minlarning amiri deb ularni huzuridan chiqadi va ıı, halifa aytgan bu ikki olimni yonlariga chaqiradi iyos va qosimni jamlab bir joyga olib kelib keyin ularga aytadilarki mo'minlar amiri olloh umrlarini ziyoda qilsin siz ikkingizdan birini basra shahriga qozi qilib tayinlash vazifasini menga yukladi shuning uchun ikkingizni ham bir joyga olib keldim va siz bilan suhbat qilyapman nima deysizlar deb ularga savol murojaat ularni har birlari boshqalarini ya'ni birodarlarini fazilatlari ilmi bilimi yaxshiliklarini zikr qilib ketishadi bu mendan yaxshi yoq bu mendan yaxshi buni darajasi balandroq buni darajasi balandroq degan ma'noda ya'ni mutavozi bir holat bo'ladi o'sha payt u tushunib yetadiki bu bu yerda bu masala bu shaklda hal bo'lmaydi ya'ni ular bir birini maqtab turaveradi o'shanda voliy aytadiki bu yerdan ya'ni bu vazifani ikki ham rad qilmoqchisiz lekin bilingki bugun bu yerdan qozi tayinlanmasdan hech kim hech qayerga chiqmaydi birinchi bo'lib iyoz so'z boshlaydilar va aytadilarki ey amir ıı, siz men va qosim haqida ikkalamiz haqimizda iroqning ikki olimi hasan basriy va muhammad ibn sirindan so'rang yana ular o'rtamizda bizni o'rtamizda ajrim qilishga ular eng qodir kishilardir deydi bu ikki ulug' odam bilan iyosdan ko'ra qosimning bordi keldisi ko'proq bo'lgan yaxshiroq bo'lgan shuning uchun şim, qosim iyosning tadbirini tushunib yetadi agar amir ular bilan maslahatlashadigan bo'lsa o'z o'zidan e, kimni maqtaydi kimni maqtaydi ular albatta qosimni maqtashadi va uni tayinlashga maslahat berishadi buni sezib qolgandan keyin qosim aytadilarki ey amir men haqimda ham iyos haqida ham hech kimdan hech narsani so'ramang allohga qasam ichib aytamanki iyos mendan yaxshiroqdir ollohning dinida mendan bilimliroq qozilik ishlarida ham mendan ko'ra olimroqdir agar men bu qasamimda yolg'on gapirayotgan bo'lsam mendek so'zida yolg'on ishlatadigan yolg'onchi birini yoki ya yolg'on ar ar aralashtirib gapiradigan birini qozilikka tayinlash qozilikni unga topshirish durust ish bo'lmaydi agar men bu qasamimda rost bo'lsam demakki siz haqli odamni qo'yib haqsiz odamni tanlash durust bo'lmaydi tanlab qo'ygan bo'lasiz shunda iyos voliyga aytadilar ey amir siz bir kishini chaqirib unga e, qozilikni taklif qilishingiz bilan uni jahannamni chetiga olib borib qo'ydingiz u bu jahannamni yonidan ketish uchun bu qasam ichyapti ertaga qasami uchun istig'for aytib tavba qilib o'zini tuzatib oladi shunda adiy aytdilarki mana shu ishimni fahmlagan sizdek zakovat sohibi qozilikka mendan ko'ra haqliroq va loyiqroqdir dedi va ba, iyosni basraga qozi etib tayyirladi bugun odamlar bir mansabga o'tirish uchun juda ko'p narsalardan voz kechishadida juda har xil tomondan sharafidan ham voz kechishi mumkin g'ururidan ham voz kechishi mumkin mansabga o'tirish uchun pulidan voz kechadi pora beradi boshqa o'tirgandan keyin u yerda qolish uchun yana bularni hammasini qilishga majbur bo'lib qolish mumkin ya'ni u qadar mansab shaydolari borda bugungi odamlarni ichida lekin eskilarni qarang majbur qilishganda ham shu hamma harakatni qilishyapti u vazifani olmaslik uchun chunki o'zini mas'uliyati borda baland pastlari bor bilim kerak zako kerak zakovat yana bahiyen, bir voqeani aytib beraman kichkinalik paytlarida menimcha shu o'smirlik paytlarida bo'lsa kerak balki undan ham yoshroqdir iyos ahliy e, zimmalardan bo'lgan bir yahudiyda hisob ilmini ta'lim olarekanlar bir kuni muallimning oldiga o'ziga o'xshagan yahudiy oshnalari jamlanib din haqida gaplashib o'tirishganda boyagi e, ularni o'qituvchilari hmm, yahudiy bolalarga shunday deb qolibdida endi o'sha payt iyos bir chekkada sukut saqlab o'tirganlar muallim bu iyosni u bilan birga o'qiydigan oshnalariga qarab shunday debdilar e, bu musulmonlardan ajablanmaysizlarmi ular jannatda turli taomlar yeyishar kan ammo qazoi hojat u yerda qilinmasmish deb bir istehzoli kulgan bo'ladi shunda iyos muallimiga qarab shunday deydilar Ə, men bu borada sizni ajablantirayotgan bu ish haqida gapirsam maylimi ruxsat bormi mə? deb muallimdan ruxsatni olgandan keyin shunday degan ekanlar shu dunyoda yeyilgan har bir narsa chiqindi bo'lib hojatga chiqib ketadimi Yani yeganimiz taomlanganimiz ichimizga kirgan hamma narsa chiqindi bo'lib chiqib ketadimi deb so'raganda yo'q deb javob olgandan keyin o'qituvchidan unda chiqmaydiganlari qayerga ketadi o'qituvchilar aytdiki jismga ozuqa bo'lib singib ketadi iyos aytgan ekanlarki shu dunyoning o'zida yeganlarimizning ba'zisi jismimizga ozuqa bo'lib ketar ekan shu dunyoni o'zida jannatda uning hammasi ozuqa bo'lib ketishidan nimaga siz bunaqa ajablanyapsiz degan ekan keyin muallim qo'li bilan hay yashamagur sen bola deb koyib qo'ygan ekan yana bir voqea aytib beraman ularni hayotida sodir bo'lgan bu uchinchisi bo'ladi bugungi hikoyalarni bugungi voqealarni yillarning birida abdulmalik ibn marvon xalifa bo'lishdan avval basraga kelgan bir paytda to'rtta yashil choponli soqolli qorilarning oldida hali mo'ylabi sabzi o'rmagan yosh ilyosning ularga imom bo'lib namoz o'qimoqchi bo'lganini ko'rib ajablanib mana bu soqol egalariga ajab ichlarida o'zlariga peshvo qilishga loyiq biror yoshi kattaroq olim odam yo'qmikin mana bu bir yosh bolani o'zlariga imom qilib o'tkazibdilar deydi so'ngra iyosga qarab oy bola yoshing nechida deb so'raydilar shunda iyos javob beradilarki ha yoshim payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Uh, abu bakr va umar roziyallohu anhular bilan bo'lgan lashkarga o'shalar hammasi bo'lgan bir lashkarga amir etib tayinlangan usoma ibn zaydning yoshidaman deb javob bergan ekan ya'ni payg'ambarimiz bo'lgan sahobalar bo'lgan bir lashkarga bosh qilib tayinlangan yigitni yoshidaman men ham keyin kyinbarakalloh o'taver <laughs> bolam o'taver deb keyin ruxsat berishgan ya'ni juda zaki odamlar bo'lishgan hozir javob bilimli odamlar bo'lishgan yana bir voqea bu oxirgisi bo'lsin mayli kunlarni birida qabila raisi kelib ey abu voyla iyos ibn moviyaning kunyalari shunday bo'lgan muskir ya'ni mast qiluvchi ichimlik haqida nima deysiz deydi o'shanda iyos ibn moviya harom deb javob beradilar haromdir bu deganlarida nega harom bo'ladi axir u olovda qaynatilgan suv va xurmodan tarkib topgan bo'lsa bular harom narsalar emasku qanday qilib bu barchasi halol bo'lsa qanday qilib u harom bo'lib qoladi deganda gapirib bo'ldingmi ey rais yoki ya yana gaplaring bormi yo'q gapirib bo'ldim deb savol qilgan odam jim bo'lgandan keyin agar bir hovuch suv olib shuni yuzingga sepib yuborsam yuzing og'riydimi og'rimaydi boyagi odam aytdi yo'q og'rimaydi agar bir hovuch tuproq olib o'sha tuproqni ham yuzingga sepib yuorsam yuzing og'riydimi og'rimaydimi yo'q og'rimaydi agar hmm. shu bir siqim somon olib hashak olib uni ham yuzingga sochib yuborsam yuzingni og'ritadimi og'ritmaydimi o'sha bir siqim somon og'ritadimi og'ritmaydimi yo'q og'ritmaydi endi men o'sha tuproq bilan somonni aralashtirsam keyin unga suvni qo'shib qorishtirsam, keyin uni quyoshni nurida yoki olovda yaxshilab ya pishirsam keyin shu yuzingga qarsilatib bir solsam og'ritadimi og'ritmaydimi desa og'ritadi hatto o'ldirib qo'yishi ham mumkin bu ham xuddi shunga o'xshagan mana hozir o'ldirib qo'yishi ham mumkin deyapsan u ham mast qiluvchi ham o'ldirib qo'yishi mumkin mast qiluvchi ichimlikning ham hukmi xuddi mana shundaydir uning ham bo'laklari jamlanib achitilsa harom bo'ladi deb javob bergan ekanlar iyos ibn moviya yoshlari yetmishdan tüş oshgandan keyin yetmish oltiga yetganda bir tush ko'rar ekanlar tushlarida otalari bilan o'zlari yonma yon ot minib yonma yon borar ekanlar hech bir ot o'tib ham ketmasekan qaytib ham qolmas ekanda endi tushlarida tezlashib ham ketmagan bir xil ketib borishar ekan otalari ham yetmish olti yoshida vafot qilgan ekan bundan bir ma'nosini anglab o'sha kuni e, shu kechasi iyos ibn moviya ahli oilasiga chaqirib bu kecha gece qanday kechaligini bilasizlarmi deyishganda uydagilar yo'q bilmaymiz e, deganda bugun otamni bu dunyoni tark etgan kunlari deb o'sha tuni o'zlari ham bu foniy dunyoni tark etgan ekan shunaqa sog' tibbiyot tibamet shirkati qora sedana yog'idan tayyorlangan dorisini menga olib kelganlarida men aytdimki bu qaysi kasalliklarga davo ular javob berishdiki savolni noto'g'ri berdingiz qanday berishim kerak edi qaysi kasallikka davo emas bu deb berishingiz kerak edi shunday ekan bu kapsulalarni sizga ham taqdim etamiz kasal bo'lganingiz uchun emas kasal bo'lishni istamaganingiz Тебе тебя бамет созда.